Assalomu alaykum. Hurmatli YouTube tomoshabinlari. Ko'pchilik so'rayotgan mana ko'mir narxlarini videosini chiqardik. Bu ko'mirimiz Yakkabog' tumanidagi Taxta bozordagi ko'mir bazada davlat tomonidan berilayotgan ko'mir. Bu yerda 2 xil ko'mir bor ekan. Mana bu ko'rib turgan ko'miringiz Toshkent Angrenni ko'miri, 1 tonnasi 300 ming so'm. Bu ko'miringiz Qozog'istondan, Qozog'istonning ko'miri 1 tonnasi 790 ming so'm. Bu ko'mir juda ham chugun ko'mir degan. Bu ko'mirga nisbatan 2 hissa ko'proq yonar ekan hamda 2 hissa issiqlikni ko'proq berar ekan bu ko'mir. Ana endi bu yerdan ko'mir olishingiz uchun bitta mahalladan spravka hamda pasport kopiya bilan kelasiz. Va mana bu yerga ochratga yozdirasiz, to'g'riga. Yuk mashinalar hammasi o'zi shu yerda bor. Kelib turib, navbatga qo'yib, navbatsiz teksa, albatta bu yerdan ko'mir olib chiqib ketasiz. Hozircha shu, video yoqmasa like va podpiska. Yana kimga nima narxi kerak bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringizlar. Biz siz uchun xizmatdamiz. Thank you.